Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun haqiqiy eksklyuziv video bo'ladi. Bittadan like bosib qo'yasiz. Like arzi degan video bo'ladi, xudo xolasa. Men shunday keldim-u, ko'rdim-u, oshiq bo'ldim degan joylaridan. Akalar, xunajilarni yaxshisidan olaman deganlarga shuni tavsiya qilib ketaveramiz. Bir qadar ko'rsatayin, keyin akalar hammasini tanishtirib, narx-navosini olib beramiz. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, Saroyqishloq Toshlar mahallasidan Ilhomjon do'stimizdan. Shved deysizmi? Chorni pyostra deysizmi? Simental deysizmi? Bu tarafida kichkin to'ylardan ham bor ekan. Hammasidan bor. Bugun kunda aytdikmi yo'qmi, yana bitta qaytarib qo'yib, mehmonlarni ko'rib, haqiqatdan o'zim ham chiroyligiga qarab yo'q ekanda. Bugun 28 noyabr, haftaning payshanba kuni, 2024-yil. Do'stim, assalomu alaykum obunachilar, Rahmonjon aka, sizmisiz? Omonmisiz? Yaxshimi? Vashiy, yorvarishlar. Mollar xudo xolasa o'ta go'zallari kelgan. Akalar, like qarsa like bosing. Havas qilgan bo'lsangiz, hasad qilgan bo'lsangiz, like bosmang. Ketdi. Kichkintoylardan. Rahmonjon aka, 5 tama to'ralasi bir xil narx aytib qo'yamiz. U deyarli bir xil narsa. Bugun sizdan narx tortishmaymi, tortishmaymi? Narxni aytaman. Toshchadagi narx bo'lsa, so'rasiz, o'zingiz bilasiz. Bizda toshchadagi narx bo'lsa, aytingda. Ya, biz o'zi bilasiz, yo'lda aytamiz mana mana shuni. Yo'lda aytavering, tortishmaymiz. Ketdik. 98. 8. Salkan 1 metr bo'lgan unajinchalarimiz. Mollar qayerdan kelganini baribir aytmaysiz, so'ragan foydasi yo'q. Rahmatjon aka, molni sorti zo'r, eng qiziq joyi. Chorni poyestr, shved. Bu ham cho'ni poyestr, malabi ham shves ko'ryapsiz. O kichkintoy ham cho'ni poyestr aka. Mollar zotiga gap bo'lishi emas. Poyestr ikkita shvedlardan. Qani ayting baholarni. Men to'ralasiga 6.5 million berishaveradi. 6 million 500dan kami bor. Kami bor. Buni kichkinachi. Bu kichkina bo'yi 90 dan o'tib qolsa kerak, menimcha, yana bilmayman. Men tushlarni 89 ekan, 90. 89. Hop, 89 aka, bunga 5 millionga ozgina xayr qilib beraman. 5 millionga ozgina xayr qilib beraman. Bular tanlab olish tafovutlari bo'lsa aytib ketaman. Yo'q, bular tanlab olish tafovuti yo'q. Hop, to'ralasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, shu 6.5 milliondan ozgina xayr qilib beramiz. Ichidan tanlab olsa 6.5 millionga xohlagan tanlab chiqaveradi. Hop, mana bu go'zallarni qarang, mana go'zallarni. Bu qovar variantidan. Ha? O'sha shvetslarni, o'sha udorlari. Haligi internetlardagi shvetlar. O'sha eng zo'rlari kelgan. O'sha katta qulog'i so'raganlarga. Ko'pchilik hunajinlarni zo'rdan chiqsa, aytib qo'ying deydi. To'g'risi, akalar, hammaga bir vaqtda aytib qo'yishimda iloji yo'q. Xo'p deganim meni esimdan chiqib qoladi, chunki bir kunda nechta odam telefon qiladi. Har bitta odamni talabini imkoniyatni qondirishdi. To'g'risi, men esimdan jismoniy imkoniyatim yetmaydi, shuning uchun kanalda shunday obuna bo'lish qo'ng'iroqchasi bor. Mana shu o'ng tarafingizda turadi shu yerda. Bitta bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, video birinchi chiqadi, birinchi ko'rasiz, eng yaxshisini olasiz. Ketdik qani. Olovni qarang. Go'zallikni bor mana shunda. Molda rangini, bo'yinni qarang. Bir kunda 2 mahal bor tirnovka qilgan. Mayli, bola tirnovka qilmasin, sutni zo'r bersin. Sutni aytganda qilib beradi hozir. So'mni o'zingiz ko'rdingiz, mana buni ko'ring. Buni germanskiylar, mana ularni ko'ring. Bay. Mana busini ko'ring, mana busini. Bularni hammasini maqtab, raisini bog'iga ekan deydigan ekanda bo'ladi. Tanlashga o'ylanadigan shvetlar olib kelibsiz. Sekin aytib qo'yingchi, qayerdan keldi bular? Hop, biri 13. Qayerdan keldi bular? Bular olib keldik. Harakatdamiz, lekin o'sha firmani o'ta zo'ridan chiqqan. Molni ko'ryapsiz. Qayin. Ma uchalasiga bitta narx. Vatanga balli deb qo'ydigan joylari bo'libdi-da. Uchalasiga bitta narx ekan. Qani, eshitdingizmi? Bular yosh qanaqa mashinalar? Hop, mash ekalasiniki gidete bir 7 to'ylar atrofida. To'g'ri. Molosi 1 yashariga borib qolgan. Molosi ham 7 to'yga bormagan hali. Yaxshi, tortib chiqingchi, bir ko'ringchi. Mana shu 7 to'yga bormagan buzoq hali. Bo'yini bitta o'lchangda. Shunda yechib chiqing keyin. Bir ko'ringchi. 1.21. 1. Ay, bay. Mashallah. Ko'stingmasin. Akalar, havas qildik, to'g'risi. Ola shvetni ko'ring.
Ula hali yosh. Çok bana endi çıkayaptı da canavarda. Ha görün. Ol canavarda görün. Sıfatı hemen şundan yegan. Malda sortiga. Uzunluğuna qara. Qarat qo'yinglar. Hop, pulu ne edin endi? Nechi pulda bular? Hop, bu 3 olasiga aytaylik, bu 3 olasi hali 1000 dollardan ber, u bu yo'q. Mana 9.5 milliondan berib bir joyga o'sib ketishaveradi. Qaysiga 9.5? 3 olasiga. 3 olasiga. Ammo kichkinasi. Yo, kichkinasi ham shunaqa. Mol ona bo'lsa, men hozir o'tib beramiz. Ha, qancha o'tib berasiz? Buni o'zi bo'lsa hozir o'tib beramiz. Telefon qilish uchun buni o'zi bo'lsa hozir o'tib beramiz. Yo, bu ekka uni 9 ham o'tib bera olmaymiz bu ekkalasini. O'ta go'zal ekanda, ekalar. Xo'p, buni sortiga tushungan ishqivozi olaveradi. Buni haligi ekalar qimmat arzon deb yozish shart emas. Buni ishqivozi olaveradi. Masalan, menga lekin zo'r mashlar. Qadriga yetgan odamga zo'r. Endi bir xillarga mana go'shga boqaman desangiz, buni sigir qilsa ham bo'ladi, lekin bu mana katta o'gamini mashina o'tib beraman deyapti, qarang. Sortiga bog'liq hamma narsa. Uni necha pul 92 ga berasizmi? O'tib beraman, telefon qilsa o'tib beraman. Yechib chiqinchi, bu ham kichkina narsa emas. Bumi? Ham kichkina narsa. Kichkina emas. Endi biz o'zimiz endi hozir aytib qo'yaman, hali men kichinasini olyapman, o'tib ber deydi ko'pchilik. To'g'ri. Mana molni ko'ring. Bu yerga emas, sifatda, sortiga. Mol oldini qarang, oldini. Oldini qarang. Agar buqa bo'lganda go'shtni yorib yuboraylik. Endi 30 ta sut berayotgan aka. Qo'yil, qo'y. Oq yili, xudo xolasi, yaxshi sigir bo'ladi bu ham. Kimdir kattasiga shikoz bo'lsa, unisini. Yo'q, menga nasl kelajakda zo'r sigir bo'ladi deganga mana egalasini tavsiya qilib ketaman. 9 million 500 dan dedingizmi? Bir joyga o'tib beraman. Hop, bunisichi. Mol ona qarang. Germanmi bu? Tola german, mol ona qarang. Hozirdan inshaalloh osilyapti. 40 talini balasi. Bunga 15-14 yo'q, 13 million berib ketishyapsan. 13 million, ha? Lekin op boqqan odam xudo xolsa mazza qiladi. 13 million. Qaraolalarga o'tdik. 1 2 3 4 tasi. 4 talasi bir joyda. 4 talasi bir joyda. O'sha mollar o'sha erdiydi puliga. Bu safar aytdim, firmani yaxshi sinab chiqqanmiz. İşonchi joydan-a? 1.17. Her sefer ham ishonchli. Bu o'zi g'unajini, lekin oyoqlab buqaga bo'lib ketdi-da. Polvonlar mana oyoqlarini. Hop, ayting. 1.17. Molosi 1.15 atrofida chiqadi. Mana 1.17 chiqdi. To'rolasini bir joyga o'zi Rahmajon akamga 9.5 qo'yaman, o'tib beraman deyman dedim. Bir og'inadi mana shu to'rolasini bir joyga tashlasin, bir mazza qilsin. 8.5 uchun ajratib to'rolasini olib ketaversin. Yo'q, 8.5. To'rolasini olib boqqanda mazza qilsin bir. Ikkita oq boshini tashlab qo'y degan ekanda joy-joyiga. Ikkita oq boshni zotini, enasini zotini videosi bor. Ya'ni rasmi bor, tashlab beraman. Menga telefon qilishsa. Bitta narx qaytarmaring. 8 million 500 dan bir joyga o'sib ketishaveradi. Tafovut yo'q-a, tanlab olsa? Yo'q. Mana bu gibrid. Mana nima bu dedi? Bet qarang. Vallohi qarang. Nima bu? Ha? Yo'q narsa ekan-a? Ha, mana bu to'qol. Akalar endi maqtayapti demanglar u. Yaxshi narsani yaxshi. Mana uni qarang. Mana uni qarang. Ketadigan xarakterim bor. Mana tutamlar. Mana uni qarang. Mana uni gibrid bo'lgan bilan germans shvedga smetal gibridda bu. Endi hali hashaki molga gibrid bo'lmagan. Ularda ham bo'yi 120 ga borib qolsa kerak. Baland. 28 ekan. Yo'q, 1.19. Bunday qancha? Adashdimmi? Ha, zicha. Men 8 ga qarab qo'yibman. Ha, 1.19. Mol yillarda, o'ta yillar. Nech pul aytaman endi? Ikkalasiga 10 milliondan emas, 9.5 milliondan berishyapsan. 9.5. Bugun xudo xolsa narxni o'ta arzon aytayapman. Zo'r. 10 milliondan berma, 9.5 dan berib ketishyapsan. Bir joyga bo'lsa. Mana ular. Boshqacha narsa ekanda. Mana bularni ko'ray. Qanday endi sizni bu kutmagan yangilik qilyapsiz-ku? Ha? Bu bir shundan sotqim keldi. Qimmasini olib chiqmas edim. Bul narxini bilarsiz, o'zingiz siz tushunasiz. Sizga qimmatroq olib chiqmas edim. Mana shu 3 ta olib chiqdik.
inasını videosu. Efek bosa, ha aleyhine ne madir talep bosa yine ab kilas. Ab kilamız. Bunun için bizge kemin derede kollab durup yazıp dursalayın, simentaldan bosan diye yazıp dursalayın. Bu da olası. Senin için masada top kilerde. Siz bunu yeçip durayım ben geçe. Onu mu aldık hani? Siz eğlendirip durayım onlar tümşularını kursatıp koyun. Tümşularını yap koyun diye diken kelleriniz var. Bana. Şunu neç böyleydi? 9. 9 bile 500'den bir cek olsa alışı orada. Vallahi hani. Var abla 8 yarım dediniz mi? 8 yarımdan ha. Bunları kursattık ha? Ben şimdi taşıp koyduk en eken de. Yiyeyim ki. Boksa yiyeceğim. Nasıl? Polvan nasıl bulayken? Oğlu karay. Yaş oylugun. Yaş oylugun eke tur oylu atrafı da buz oğlu hala. Tur oylu? Çünkü... Tur oylu atrafı da buz. İnasının resmi var. Teşhir edin ki teşhir edemiz. Oğlu bana karay. Oğlu karay. Geçip de simental çıkarıyordum. Onu okşamayla gelin, lakin öter bak bakalar küçülüydü. Gece gördünüz mü çıkarıyor musun? Gördüm, gördüm. Bak bakalar, nasıl hazır gelin, bir de simental çıkardım. Hop, hani, ne çıkıyor bu? Yaş doğru öyle olsa. Boyu 1.20. Ha, ölçüp koyuyorum. 1.17'den kalış olsun. Hop, gece metr ölçüş kaçtan çıktı, deyip komentere yazıp koyup. Metr ölçüş Rahmet Canuz'dan çıktı. Çünkü benim yanımda bir Navoiylik akamız gelip kaysi blogerligini aytmayım ben. Rasa ko'p avlikol çıkargan eke. Şimdi kelsa kichkina-kichkina avlikollar eken. Keyin menga g'udranib biz Navoiydan keldik, kelsa kichkina mollar eken. Biz katta mol deb tasavvur qiladik deydi. Keyin o'zimga o'zim qaror qildim. Hamma ertagalik orqadan kelib ana bo'lmasin. Uzoq yerdan kelgan odamga ana bo'lish kerak aniq. 1.14. Mol ko'ryapsiz. Tasavvur qilib olish kerak. Mol mana. Mana bunda bo'lsa yoki molingiz bo'lsa shuni chizib, manshetimdan keladi ekan degan tasavvurga ega bo'lish kerak har bitta oladigan odam. Uni ustozasidan emasmi? Yo'q, hammasi ustalik. Boshqacha yurangi. Aga mol deyarli bir oy 10-15 kilo topib o'tyapman oldi. Buni to'ni 100 talik garantiya. Shvedlar tortib ketayekan. Mana endi lekin yana bilmadim. Bu ina qonida kelgan. Garantiya ina qonida kelgan. Javob. Yozdoy dedi-yu. Ina qonida kelgan. Toza qoldi. Toza qoldi. Behijolat. Xohlasa bo'l teshirib olaveradi. Toza qoldi bo'lsa bilasiz, toza qon demayman. Bularni bir joyga olsa Ramazan aka bir bitta odam olsin mazza qilsin. Narxini sekin ayting-a. Ha. Simentallar narxi qimmat bo'ladi. Bularda aka 1.5 dollar, 1.5 ming dollar, 1.400 dollar yo'q, 1.200 dollardan shunday ko'chiyor. Ha, so'mga ayting-da, dollarda hech kim sotgan yo'q. Hozir hamma 50 million bo'lsa ham so'mga aytdi. So'mga ayting. O'zimizni so'mga ayting. Hop, mana bunday. Bir joyga 15 million deb ketishyapti. Yo, tushing. Yo, tushadigan Çeng. Ramazan aka ozgina pul qo'yapman. Shu sinama qilib chiqqanman. Shuni tushungan, bilgan odam oladigan bo'lsa, harakatlanamiz degan, jonlanamiz, olib chiqamiz. 15 milliondan. 15 milliondan 16 million, 17 million yo'q. Mol xudo xolasa o'sha toza garantiyaligi. Akalar simental degani o'z tarjimasi qimmat mol. U kichkina tug'ilgani ham 10 million bo'lyapti. Endi 4 oy, 5 oylik endi sut puli. Biliz meni hisoblanadi. Buni mendan ko'ra obunachilar o'zi ham yaxshi biladi. Qaytdan qanaqa mol chiqyapti? Hamma internetda faol ko'radi. Bitta bizni kanaldan chiqqani yo'q. Shuning uchun solishtirib ko'ring, cho'ntakka to'g'ri kelsa oling. Biz har safar aytamiz, kerak bo'lsa tekin oling. Tekin oling. Lekin like'ni biz uchun bosib qo'ying. Biz harakatdamiz. Imkon darajasida chiroyli narsalar sizlarga ko'rsatib beraveramiz. 15 dan o'tib berasizmi siylab? Bir joyga o'sa o'tamiz. Chiroyli qilib siylab berasiz. Bir joyga o'sa ozini o'tib beramiz. Bulardan optim olaman, 2-ta 3-ta olaman desa, dastavkamiz qayergacha bo'ldi endi? Hop, dastavkamiz, bilasiz, dastavka narxini biz hisoblamaymiz. Vodiy bo'ylab 5 platni. Mashinangiz bor? Mashinamiz bor. Vodiydan tashqari chiqsa, dastavkaniga pul qo'shiladi. Qo'shiladi. Kelishamiz. Nuqta orqali shunda yetib boradi. Nuqta orqali necha bo'lmaymiz?
7 işçisiga 1 hafta sınav berib, hesa ona o'rishaveradi. 1 hafta. 1 haftadan ketganga molni biz 7 işçisiga javob bermaymiz. 1 haftadan ichida yemasa, ichmasa, molni bir yerda nuqsi bo'lsa qayta olamiz. Telefon raqamlar 94 li 797 0083 91 li 763 0083 aytilgan raqamda Telegram, WhatsApp bor, 24 soat aloqa ochib qo'yasiz. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishloq Toshlar mahallasi. Hamma chiroyli ekan. Mollaringiz bugun juda chiroyli. Ko'z tegmasin. Havas qildik. Hamma xonadonda shunaqa mollardan o'zlari xohlagancha bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.